Bu dunyoda bir kun quvonch, bir kunida alam bor. Turli qarash, turli fikr, yaxshi yomon odam bor. Men kimligim o'zim bilmam, lek Allohga ming shukr, jannat mening uyimdadir, chunki uyda onam bor. Bilib bilmay kimlar uchun behudaga halakman. Shunda hamki eng avvalo bir onamga kerakman. Men o'zimcha katta bo'ldim, lek onamga go'dakman. Jannat mening uyimdadir, chunki uyda onam bor. Bugun bir otam onamga do'stu oshno jo'raman. Neki topgan shodligimni birga baham ko'raman. Ota sizni, ona sizni juda yaxshi ko'raman. Jannat mening uyimdadir, chunki uyda onam bor. Davlat mening uyimdadir, chunki uyda otam bor. Assalomu alaykum, qadrdon do'stlarimiz, bizni hamisha har doim kuzatib kelayotgan barcha qadrli jigarlarimiz, sizlar bilan yana bir bora sog'likda, salomatlikda, tinchlikda, xotirjamlikda Alloh taoloning fayzli, barokatli oqshomlarini birda tinch, xotirjam elimizda, mehmon do'st, mehmon sevar xonadonda bir chiroyli tavallud ayyomda diydorlashib turganimizdan bag'oyatda minnatdormiz. Mana bugun Alloh taolo nasib qilib Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumani Qavatqal'a mahallasiga ijodiy jamoamiz bilan birgalikda yetib keldik. Ushbu ana shu mahallamizda istiqomat qiluvchi barchamiz uchun hurmatli bo'lgan insonlardan Bozorboy otamizni, Nazira onamizni xonadonlariga yetib keldik. Mana bugun ana shu munis muhtarama onajonimiz Nazira onamizni tabarruk muborak 65 yoshlari bilan tabriklab tashrif buyurdik. Demak, ushbu bugungi tavallud ayyom munosabati bilan avvalambor shaxsan o'zim nomidan, qolaversa butun ijodiy jamoamiz nomidan, undan tashqari ana shu onajonimizni barcha farzandlari nomidan alohida tabriklaymiz. Undan tashqari shu safarda yurgan Hamidjon farzandlari nomidan tabriklaymiz. Sulolamizni jamiki vakillarining nomidan Xudo xolasa onajonimizni chin dildan samimiy muborakbod qilamiz. Mana bugun ana shu chiroyli tabriklar loyihasini tashkil qilib turgan safarda yurgan Hamidjon farzandiga biz alohida o'z tashakkurlarimizni izhor qilamiz. Ana shu ijodiy jamoamiz, tasvirchi Bekturdi do'stimiz, qolaversa gitarist Umidjon, undan tashqari mana Boburbek ukamiz boshchiligidagi Bobur dekor chiroyli sahna bezaklari Xudo xolasa xizmatda bo'lamiz. Hali otamizga, onamizga ular kutmagan, ular bilmagan chiroyli sovg'alarni, chiroyli syurprizlarni siz bilan birgalikda tuhfa qilamiz Xudo xolasa. Marhamat. Onaginam senday yaqin do'st yo'q ekan. Mehringga ko'p umuman Yo'ginamdan hishilmagan, g'alati bo'lmagan, ishqimlardan kam bo'lmagan, o'zining nuri onamdan. Oldinda bosh egaman sof Menga oltin zar kerakmas qimiz. Qani bitta mo'jiza ro'y bersa edi, yo bir sehr qo'llarimdan kelsa edi. Onajonim ko'zlaringdan nur bo'lardim, mehribonim yo'llaringda gul bo'lardim. Onaginam kel poyingga men tiz cho'kay, meni boqqan. Ay rahmat, bir qarsaklar bo'lsin, qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab qo'yamiz. Kayfiyatlarni kutarib turamiz Xudo xolasa. Shodliklarim sig'may ketar tanamga, bolam deya kirib kelsa xonamga, farishtaga o'xshar deyman aslida, farishtalar o'xshar mening onamga. Ming donodan o'tib tushar zehni bor, dunyolarga yetib ortar mehri bor, allasida o'zgacha bir sehri bor, farishtalar o'xshar mening onamga. Kerak emas, kerak emas tillo yuzar onamga. Kerak emas qanotu par onamga. Shul sababdan farishtasiz deyolmayman, farishtalar o'xshar mening onamga. Assalomu alaykum, tabarruk otaxonlarimiz, muhtarama onajonlarimiz, qarindosh yaqinlarimiz, barchangizga yana bir bora assalomu alaykum deymiz. Albatta, biz yaratganga ko'p-ko'p shukrlar aytamizki, mana shunday tinch, xotirjam, farovon jannat makon diyorimizda sizlar bilan to'ylarda, tavallud ayyomlarida, chiroyli tadbirlarda diydorlashib turibmiz. Mana bugun Alloh taolo nasib qilib, Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumani Qavatqal'a mahallasiga yetib keldik. Boya so'zimiz avvalda aytib o'tganimizdek, ushbu mahallamizda istiqomat qiluvchi, o'zlarini uzoq yillardan beri samarali mehnatlari bilan, fidokorona mehnatlari bilan butun elimiz uchun, butun tumanimiz uchun, respublikamiz uchun hurmatli bo'lgan insonlardan Bozorboy otamizni, Nazira onamizni xonadonlariga mana bugun Alloh taolo nasib qilib, ijodiy jamoamiz bilan birgalikda yetib keldik. Mana bugun ana shu munis muhtarama onajonimiz Nazira onamizni 65 yoshlari bilan, tabarruk yoshlari bilan chin dildan samimiy muborakbod qilamiz. Qani, qarsaklar bilan yuqori kayfiyatda qo'llab-quvvatlab qo'yamiz. Bugungi tavallud ayyom munosabati bilan avvalambor o'zim nomimdan, qolaversa butun ijodiy jamoamiz nomidan, qolaversa shu onajonimizni barcha farzandlari, kelinlari, nevaralari nomlaridan, sulolamizni jamiki vakillarining nomlaridan chin dildan tabriklaymiz. Qolaversa shu safarda yurgan farzandi, jigarbandi, ko'zlarini oq va qorasi Hamidjon akamizni nomlaridan ham onajonimizni bugungi tavallud ayyomlari bilan chin dildan samimiy muborakbod qilamiz albatta. Yuragi to'ladir mehr vafoga, qalbida o'rin yo'q zarra jafoga, duolari ketmas zinhor havoga. Otajon, biz uchun sog' bo'ling doim, onajon, biz uchun sog' bo'ling doim. Baxtlar olib yurar o'zlari bilan, mehrda tengi yo'q ko'zlari bilan, sog' bo'l bolam degan, sog' bo'l bolam degan so'zlari bilan. Otajon, biz uchun sog' bo'ling doim, onajon, biz uchun sog' bo'ling doim. Ilohim, mana shu xonadonlarimizni fayzi farishtasi, barokatimiz, davlatimiz, jannatimiz, otalarimiz, onalarimiz hamisha baxtimizda sog' salomat bo'lsinlar. Bugungi yuqori kayfiyatda, ko'tarinki ruhda o'tkazilayotgan, tarixiy tarzda o'tkazilayotgan tavallud ayyomlar barchangizga yana bir bora muborak bo'lsin deymiz. Endi shu yerda ana shu farzandlaringizni nomidan bugungi tavallud ayyom munosabati bilan she'riy sovg'alarimiz ham bor, Xudo xolasa, shuni e'tiboringizga havola qilamiz. Bo'ladimi, nasib bo'lsa? Mehr qo'yib yolg'on dunyoga qachongacha davron suramiz? Sajda qilib Qodir Xudoga, ota, yuring, hajga boramiz, ona, yuring, hajga boramiz. Gar Ka'bani qilmasak tavob, mahshar kuni yuzi qoramiz. Bu dunyoda eng katta savob. Ota, yuring, hajga boramiz, ona, yuring, hajga boramiz. Holimizga shayton kulmasin, qalbimizda armon bo'lmasin, ko'nglimizda iymon o'lmasin. Ota, yuring, hajga boramiz, ona, yuring, hajga boramiz. Sizni jondan sevib ziyoda, boshga qo'yib olib boray piyoda. Armonim shu ushbu dunyoda. Ota, yuring, hajga boramiz, ona, yuring, hajga boramiz. Albatta, har bir farzandni hayotdagi eng oliy maqsadlardan biri shu ota onalarimizni haj ziyoratlariga, umra ziyoratlariga olib borgan vaqtlarida ham shunday butun sulola vakillari bilan ota onamizni tabriklab o'tirishni yaratganda o'zi nasib ro'zi aylagan bo'lsin deymiz albatta. Endi shu yerda mumkin bo'lsa, Xudo xolasa, shu shirinlik tortlarni ham hozir kesib o'tirmaymiz, keyin orqaga kesaveramiz. Shu otamizdan, onamizdan bir vilkalar bilan ulashib qo'ysak, ana undan keyin yana tabriklar loyihamizni o'z dasturlari bo'yicha siz bilan birgalikda davom etamiz va ana shu yaqinlarimiz tayyor bo'lgunlariga qadar otamiz, onamiz uchun yana bir bora alohida she'rlarni farzandlarini nomlaridan tuhfa qilamiz, Xudo xolasa. Ota onang rizo, shunda rizoyim. Hayotda hamisha Rasuli Akram ota onalarni tutib mukarram bo'lsang sen agar jannat qasdida, jannat seni ota onangni oyog'i ostida. Oxir bu so'zning tagiga yetarsan, avvalo otangni, onangni rozi etarsan. Ota onang yo'ling yoritguvchi sham, qo'lingda shaming bo'lsa sen uchun ne g'am. Marhamat, ota onamizga shirinlik tortlarni ulashib qo'yamiz, chunki bugungi tavallud ayyom uchun maxsus tayyorlangan shirinlik tortlarimiz bor. Tavallud ayyomimizda ota onamizga ulashib qo'yamiz va ana undan keyin bugungi tabriklar loyihamizga tashrif buyurgan, qolaversa otamizni, onamizni hurmat qilib, bugungi quvonchlariga sherik bo'lib, tavallud ayyom tadbirimizga tashrif buyurib o'tirgan yaqinlarimizdan, qarindoshlarimizdan, Xudo xolasa, birgalikda ajoyib samimiy tabrik so'zlarini qabul qilib olishni boshlaymiz, Xudo xolasa. Demak, tabrik so'zlarini qabul qilib olishni boshlaymiz kimlardan? Gullarni topshirdikmi? Ha, tabriklaymiz, tabriklaymiz, Xudo xolasa. Shirinlik to'rda ulashib bo'lgan bo'lsak, shu yerda mana akalarimiz, opalarimiz, onajonlarimiz bor. Barchalaridan tabrik so'zlarini eshitamiz. Kimdan boshlaymiz? Akamiz boshlab beramiz, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Yine bugün emmemi doğulan günü ekan, doğulan günü bilan tabriklayman emmi. Xudoyim yuza giring. Bolalarni, qizlarni, aqtiqlarni hammasini qiziqini ko'rib Xudoyim. Doim bilan deng qaring. Ne arzu niyatlaringiz bo'lsa, hammasi ro'yobga chiqsin Xudoyim. Shu maydonda yurgan Hamid, Umid, shu hammasi sog' salomat bo'lib toshib kelaversin Xudoyim. Assalomu alaykum davra qatnashlar. Mana apa, tabriklayman tug'ilgan kuningizda. 100 yashang, baxtimizga sog' bo'ling. Akam bilan qo'sha qaring. Bizlar baxtimizga hamisha sog' bo'lib, bizlar ham vaqt bosh bo'lib yurmak nasib etsin. Ha, ne'mat. Xo'p. Bozor aka, yaxshimisiz? Tabriklaymiz. Nazira opa, tabriklaymiz tug'ilgan kunlar bilan. Tabriklaymiz, umringiz uzoq bo'lsin. Balon rohatini ko'ring. Bozor akam bilan deng qarib. Bozor aka, sog' omon bo'ling. Kasallaringizga shifo bersin. Rahmat aka. Sog'ayib ketganingiz rost bo'lsin. Bolalaringizni vaqtida sog' bo'ling. Tabriklaymiz. Hamma vaqt shunday yaxshi kunlar bo'laversin. Umringiz uzoq bo'lsin. Alibek sog' omon yursin. Mana shu yerda kechamizda onajonlarimiz, yaqinlarimiz bor. Barchalaridan tabrik so'zlarini qabul qilib olamiz. Ana undan keyin Xudo xolasa chiroyli o'yin kulgilar ham bo'ladi. Shu tabriklardan oldin bir iltimos qilamiz, shu otamiz, onamiz bir chiroyli duo qilib qo'ysalar, chunki ota-onani chin dildan farzandlarini rozi bo'lib qilgan duosi Alloh taolaning dargohida ijobat bo'lmasdan qolmaydi ekan. Bozor amin ayting. Amin. Mübarek etip uzakına kuvantırsın. Xudayım yüz yaşasın içken film. Xudayım ballarının aktıkları rahatı buyursun. Xudayım seferdeyi ballarımızın seferleri bir xatar bolsun. Xudayım yaxşı gün to'lada uçlaşmakni Xudayım müyesser etkiysen. Sizler ham güç, kuvvet, sağlık, selametlik shunday teberrük yaşlara yetirsin sizler ham Xudayım. Yaxşı gün to'ylaringizda xizmat eteyik Xudayım. Bismillahirrahmanirrahim. Oqura bilan mübarek ve ente hayrimiz. Uzakına kuvvet. Amin. Onajonimiz, siz ham ikki og'iz. Amin. Amin. Doim shunday yaxshi kunlarni ko'pina yetirgay Xudoyim. Sog'lik, salomatchilik o'g'y, yurt olam tinchlik, baroatchilik o'g'y. Safarda bolalarning safarlari bexatar o'g'y, yo'llari haq, yo'ldoshlari haq bo'lib, borib omon kelinglar. Amin. Xudoyim shu Umidjon bolamdan tug'ilgan kuni bugun umri uzoq o'g'y, rizqi ziyod o'g'y. Xudoyim joni sog', boshi omon bo'lib, sog' salomat xonadonimizga yeyib, qo'shgan bilan qo'sha qarab, Xudoyim toza joylarni o'tib, to'y tomosha etib, murod maqsad yurgin. Amin. Xudoyim shu yerda turgan hammangizni Xudoyim hammangizga sog'lik, salomatchilik tilayman. Xonadonlaringizda yaxshi kunlar, to'ylar ko'p bo'lg'ay Xudoyim, kelganlaringiz uchun rahmat. Sizlar ham shunday yaxshi kunlaringizda borsin nasib qilg'ay Xudoyim. Sog'lik, omonlik bo'lg'ay. Rahmat onajonimiz. Marhamat. Umidjon o'g'limiz ham yine seferda, shu safarlari bexatar bo'lsin, shu gelin bilan qo'sha qarib, shu qizlarim yaxshi kun to'ylarini o'tirmoqni Xudoyim muyassar etsin. Shu toza xonadonlarida shu to'ylar bo'lsin ular. Safarlari bexatar bo'lib, borib omon yesinlar. Hamidjon ham uzoq umr, baxt saodat tilayman. Uning ham to'ylarida shukarlik bilan turish Xudoyim muyassar etsin Xudoyim. Rahmat otamiz, onamiz, salomat bo'linglar. Yaqinlarimiz, marhamat, davom etamiz. Opamni tavallud ayyomi ekan. Tabriklayman, umri uzoq bo'lsin, baxtimizga sog' salomat o'tirar ekan bilan deng qarishki, ne niyatlari bo'lsa hammasini ro'yobga chiqib, sog' salomat o'tiringlar. Umitamni tug'ilgan kuni bilan tabriklayman, umri uzoq bo'lsin, yengam bilan ne orzu umidlari bo'lsa ro'yobga chiqib, sog' salomat kelgin. Komşum bilan tushunman. Assalomu alaykum hammaga. Onamni tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin, baxtingizga sog' bo'ling. Umid amimni tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Yengam bilan qo'sha qarasin. Tezroq kelsin. Rahmat. Assalomu alaykum davra qatnashchilari. Mana bugun ammamning tavallud topgan kuni ekan. Umidjonning ham shunday qo'shaloq kunida nasibamiz qo'shib turganidan cheksiz xursandman. Xudoyim hamma quvonchlaringizga sherik bo'ling. Xudoyim bilan qo'sha qartayinglar. Xudoyim orzu umidlaringizga yetinglar. Bolalarning qizig'ini tengday ko'ringlar. Umidjon ham aytganingizda joy to'ylarida kelik, Umidjonning kelin to'ylarida kelik. Hamisha shularga bosh qash bo'lib, kelgusida hajata bo'lib yuringlar. Tabriklayman. Assalomu alaykumlar. Mana Nazira ammam tug'ilgan kuni, umri uzoq bo'lsin. Hamisha shu doim bilan qo'sha qarisinlar. Hamisha xonadonlarida yaxshi kunlar bo'lsin, to'ylar bo'lsin. Naki orzu umidlari bo'lsa ro'yobga chiqaversin. Assalomu alaykum hammaga. Apa, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin, baxtingizga sog' bo'ling. Akam bilan qo'sha qarg'izlar. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Uy tag'imdan tug'ilgan kuni bilan tabriklaymiz. Umrlari uzoq bo'lsin. Yengam bilan qo'sha qarg'izlar. Qizlarning elinde sog' bo'lsinlar. Baxtingizga sog' bo'ling, apa, aka. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Shunday tug'ilgan kunlarni ko'pni ko'rib o'tirishmoq nasib etsin. Amma tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Doim bilan qo'sha qaring. Alloh shunday bolalarning rohatini ko'rib yuravering. Hamiddan to'ylarni quvonib yurgis Xudoyim. Qo'sha qaringlar doim bilan doim yaxshi bo'lib ketsin doim. Baxtimizga sog' bo'linglar. Nazira opa tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Bozorlarim bilan Xudoyim yuz yoshlarni ko'rib, kelinlarning rohatini ko'rib o'tirg'aysiz. Hamidjon ham tezroq o'lantirib, xizmatlari buyurg'ay kelinglar. Bozorag'im ham yaxshi bo'lib yuring Xudoyim. Bolalarning topganlari yaxshi kunlarni buyurg'ay. Xola, tabriklayman tug'ilgan kuningiz bilan. Umringiz uzoq bo'lsin. Doim bilan qo'sha qarib, Xudoyim hamma yaxshi kunlarimizda hammamizni arkamizda tog' deyin yaxshi kunlarimizda bosh bo'lib yurgaysiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Hamma shunday yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin. Rahmat. Doimdan, xolamdan tabriklayman. 100 yoshga kirgaysizlar Xudoyim. Baxtli hayot kechirgaysizlar. Umidbekdan ham tabriklayman. Onalar bor, olam kushxonadir. Onalarni maqtasa dil yonadir. Farzand uchun kim quvonib yonadir. Onadir ul, onadir ul, onadir. Ana ata baxtimizga sog' bo'ling. Ya ikkizlar. Ana tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. 100 yoshlarga kiring, baxtimizga sog' bo'ling. Dadamni tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Eson-omon kelgin. Baxtingizga sog' bo'ling. Ana tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. 100 yoshlarga kiring. Doimdan tabriklayman. Ana tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. 100 yoshlarga kiring. Dadamdan tabriklayman. 100 yoshlarga kirsin. Kuningiz bilan tabriklayman. Otam bilan qo'sha qaring. 100 yoshlarga kiring. Doimdan tabriklayman. Ayam bilan qo'sha qarisin. 100 yoshlarga kirsin. O'taman gul ko'tarib ham yo'talim. Gel mani sevsang agar chiquni ko'tarib. Gel mani sevsang agar chiquni ko'tarib. Olib olay seni tillo va'dalari qani. Olib olay seni bergan va'dalari qani. Bo'ylaringdan o'rgulay muncha kuydirmagin mani. Bo'ylaringdan o'rgulay munchalar kuydirmagin mani. Olmani oqi bilan yonida yaprog'i bilan. Olmani oqi bilan yonida yaprog'i bilan. Mani yorim xat yozadi kichkina barmog'i bilan. Mani yorim xat yozadi ingichka barmog'i bilan. Ey deyaylasin quvona, qutlug' kunga to'yona. Bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Dilyaylasin quvona, qutlug' kunga to'yona. Bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak tug'ilgan. Qara yuz voy voy. So'rovlar bo'yicha davom qilamiz. Azob berma yurakka, qiynalganim kerakmi? Birga tushgan surat trendmi, trend. Sendan xabar ololmay, jonimni qarolmay, dardlarimni solib oldim yurakka. Ey, azob berma yurakka, qiynalganim kerakmi? Birga tushgan surat trendmi, trend. Sendan xabar ololmay, jonimni qarolmay, dardlarimni solib oldim yurakka. Sog'inch tomirimni aqar qon, chet ellara ketib qoldi mening jonim. Sog'inganim foydasi yo'q, sog'inganim. Borolmadim yoningga, borolmadim. Sog'inch tomirimni aqar qon, chet ellara ketib qoldi mening jonim. Sog'inganim foydasi yo'q, sog'inganim. Borolmadim yoningga, borolmadim. Rahmat, salomat bo'linglar. Sizning borligingiz unutdim, yo'llarimga zorligingiz unutdim. Umidlarim kesilgan bu dunyoda, yolg'iz umid borligingiz unutdim. Umidlarim kesilgan bu dunyoda, yolg'iz umid borligingiz unutdim. Omonating onajon, g'animatim, omonatim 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 onajon. Oshno topdim va lekin do'st topmadim. Oh ko'ngilli bir qora ko'z topmadim. Shamollarga sovurdim gul so'zlarimni, lekin sizga bir shirin so'z topmadim. Shamollarga sovurdim gul so'zlarimni, ammo sizga bir shirin so'z topmadim. G'animatim, omonatim onajon, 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 g'animatim, omonatim onajon. Ondan arayan 20 Aralık olacak nasip olsa. Bize şu Ulu toyunda kızlarım, Giyişte soydum. Apartta просто кладовкага asıp asıp koydum. Azanda varsa dağış kesek. Yani saat 8:30. Xudoyim shu tug'ilgan kutlu bo'laversin, o'g'il qizlarni rahmini ko'rsin, shu bolalarni, qizlarni baxtini, sog' omon bo'lsin, qo'sha qariblar, shu oq soqlarni qiziqini ko'rish nasib etsin size. Sog' bo'l. Yana bir marta tabriklayman. Yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin, hamma yaxshi xonadonda to'y deb keling, to'ylaringiz nasib etsin. Hemen doğan gününe tebrik ederim. Yüze girsin. Sizden denk karısın. Şu ballarını, kızlarını, gelinlerini, aklıklarını, hemmesinin kızını göreyim. Hadi şu meydandayım, görelim. Ballarımız, Ümit, Hamid, hemmesi sağ selamet gelsinler. Toyimiz, tapmalarımız toyuna yaxshi kunlar bersin. Sizni doğan günler toyuna ko'p bo'lsin. Yengamin tug'ilgan kuni ekan, shu ekan bilan qo'sha qarisin, baxtli bo'lsinlar. Zurriyati bilan bolalarni, farzandlarni rohatini qo'sha qarib. Dunyoda sog' salomat yursinlar. Ularning sog'lig'i bizning boyligimiz. Rahmat. Xudoyim shu Hamidjonni uylantirgan to'ylarimda buyum yerda o'tirish, tabriklab o'tirish hammamizga nasib etsin. Hammaga shunday yaxshi kunni Alloh taolo nasib etsin. Quvonishmadan ayirmasin Xudoyim. Baxtli bo'linglar, qo'sha qarib. Bizlar baxtimizga sog'-omon bo'linglar. Yaxshi kun bo'lsin. Yaxshi kun. Xudoyim yaşınmaz mı yaşam? Baxtlı olun, şifa versin. Rahlarım amasa gelsin doğup taşır. Yine bir bar tabrikleyimin, hiç yaşmadan toylara gelirim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin ve akıbeti lil muttaqin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi. Allah Teala Ayyomlari qutlu muborak etib, uzoqdan quvontirib. Akamiz bilan yengamiz qo'sha qarib, baxtli, saodatli, dinli, diyonatli bo'lib o'stiradigan farzand urarlarni baxt saodatini, rushd hidayatini ko'rib yurishga nasib qilsin. Safar durgan birodarlarimiz va farzand urarlarimizdan Alloh taolo safarlarni xayrli qilsin. Sog' omon xonadona eson omon yetib kelishlikni Alloh o'zing nasib qilsin. Bismillahirrohmanirrohim. Robbi anzilni munzilan mubarakan va anta xayrul munzilin bi rahmatika Qutlu muborak etsin. Rahmat. Vallohu bo'lsin, sog' omon shu bola chaqasini, otasini, onasini sog' salomatlikka yetib kelishni nasib etsin. Kasallar ham shifo bersin Xudoyim, baxtimizda sog' omon yursin hammasi. Amin. Yaxshi kundan boshimiz chiqmasin Xudoyim, yaxshi kundan ato etsin Xudoyim. Apam doğgan günü kutlagan ekanmiz. 100 yaşasınlar, baxtımızda sağ olsunlar. Ballarını, aqtıqlarını, toylarını görüp bizlere başka yürüsünler. Ağayan ben təbrikliyim, doğan günü. Seferleri bir katar olsun, sağ aman oynayıp gelsin katarımızda. Xudo xohlasa. Olam aro mehrida onalar mashhursiz, siz bor hayot boshqacha, yashash boshqacha, siz duolar qilsangiz onalar boshqacha. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang. Bu kişilerimizden tanıştırdım. Yeterli hamiydi sıraydı. Tamam. Canım cahanım benim, rayhonım benim, Mənim tug'gan kundan kelib o'tirgan ekanmiz, Xudoyim, Xudoyim bilan qo'sha qartay, biz yoshlarga chiqqay. Bola chaqasining rohatini ko'rgay. Xudoyim, tez ara Hamidjonning to'yini ishlab, yana davramiz bundan ham ko'p-ko'p. Alloh buzmay. Ailasidan baxt tilayman, Hamidjondan tabriklayman. Tug'gan kunlari bilan enasini rahmat, sog' salomat kelsin, yaxshi yursin. Menga yaxshi kun bo'lsin. Tebrikler. Tug'gan kunlar qutlu bo'lsin. Xudoyim uyingizda yaxshi kun bo'lsin. Xudoyim bilan qo'sha qarib yuring. Kelinlar, aqtıqlarning rohatini ko'rib, shularni qizig'ini ko'rib, to'ylar bo'lsin hamisha. Umidjonning tug'gan kuni ekan, uni ham tabriklaymiz. Allohjon tug'gan kuni deyapti, uni ham tabriklaymiz. Hamma yaxshi kunlarda kelavergaymiz. To'ylar bo'lsin uyingizda.